Assalomu alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Matiz mashinamizga to'rttasi 100 dollarlik скидка ga tushgan ballonimizdan qo'yib, балансировка qilib, chiroyli qilib o'rnatib berdik. Jayroq 165ga 70 13 fasllarga ketadi to'rtta. Kimga shunaqa sifatli ballonlardan kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilaverasizlar. Qo'yib, балансировка qilib, chiroyli qilib o'rnatib beramiz. Bo'ldi, ukaxon, sog' bo'ling, ishlarga omad. Yangi рабочий diska ballonlar bor, bemalol kelaverasizlar. O'zlarini ballonlarini holatini ko'ringlar, mana shunaqa holat bo'lgungacha yurishibdi. Yangi рабочий diska ballonlarimiz bor, bemalol kelaverasizlar. Arzon narxlarda sifatli qilib, chiroyli qilib ishlarni qilib beramiz. Скидка ga tushgan diska ballonlarimizdan ham bor, kelaverasizlar, arzon narxlarda qo'yib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.